Bizi özbekçiligimizde en yaxshi kelin bu pollatta kelin. Mana shu istima kirib menga chiqsa ham u ovqatini qilsa u zo'r kelin. Mana. Yoki bo'lmasam mana shunday qonini qappaytirib olib o'zi 2 soatdan keyin tug'ish kerak ana u bechora ayol. Lekin yana bir narsalar pishirib, ko'chalarni supurib, haligi odamlar voy malades, voy mana shu ayolga malades. Voy ma, ish bu iplos eriga bu ayoldan boshqasi chidamaydi, lekin aynan shu qiz chidayapti desa, ana bechora shaxsiy chegarasi yo'q ayol jonini berib olishga tayyor. Agar bironta bir fikri keladigan bo'lsa, odamlar nima deydi, mahalla nima deydi, qo'shni nima deydi, qo'shnimning iti nima deydi, pochchami eshagi nima deydi deb hamma yoqdan nima deydi, nima deydi, nima deydi, nima deydi deb javoblarni oladi-da, keyin o'zini unutadi. Bo'ldi, yo'q. Chunki qo'shnim qarshi, mahalla ko'y qarshi, o'zi ko'zi mashinda ishib ketsa ham o'zini hurmat qilmasdan mahinda qilib, "Yaxshimisiz, nima bo'ldi ko'ziga?" desa, "Voy, kecha eshik kirib oldim." Bekorlarni aytibsiz, eringiz yaxshilab urgan sizni. Shaxsiy chegaraz yo'qligi uchun.